Marichka, bugun chizkani o'tamiz biza. Bizning chizkamiz 48 etapli hisoblanadi. Qani, boshlaymiz. Birinchi etapimiz Marichka. Nitsilka bilan olib yaxshilab artamiz. Ikkinchi etapimiz Marichka. Lampani yoqib olamiz. Uchinchi etapimiz esa mana shu yorug'lik tushishi bo'ladi. To'rtinchi etapimiz esa Marichka. Uni boshqada yuzni yaxshilab yuvib olamiz. Yaxshilab ko'pirtiramiz. Ko'pirtirishimizdan keyingi etap bo'ladi. Keyingi etapimiz esa salfetkada artib olamiz. Ikkinchi etapimiz esa Marichka. Qo'limizni mana shu kisichdan olib olamiz. Undan keyingi etap esa po'rat krayishi maskan qo'yamiz. Keyingi etapimiz esa mana bu slapanchalarda yuzni yopib qo'yish. Keyingi etapimiz esa vatli disklarimizni joylashtirish bo'ladi. Keyingi etapimiz esa parimizni yoqib olish bo'ladi. Keyingi etapimiz esa parni yuzga tushishi bo'ladi. Keyingi etapimiz esa mana bu paketlarni olish. Keyingi etapimiz esa ruchnoy mana shunaqangi tozalash. Keyingi etapimiz esa Marichka. Suvoy salfetka bilan yuzni artish bo'ladi. Bitta shu salfetkani artish ham etapga kiradimi? Albatta. Namuncha ko'p. Chunki chizkalarimizda sotuvi yaxshi bo'lmaganligi uchun, chizkaga klientlarimiz kamayib ketgani uchun mana shunaqangi avtorskiy etapli chizkamizni o'ylab topdik va bu chizkamizdan biz 2,5 ming o'rniga 17 ming rubl topamiz. Aziz qizlarjonlar, chizkani necha etapligi, qandayligi muhim emas. Asosiysi sizning yuzingiz toza bo'lishi. Har doim aytganimdek, chizka chisti bo'lishi kerak.